kunda korrupsiyaga qarshi kurashish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Korrupsiya jamiyat taraqqiyotini rivojlanishga to'siq bo'lib, ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish hamda fuqarolarning davlat organlariga bo'lgan ishonchiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shu bois mamlakatimizda korrupsiyani oldini olish va uning sabab va omillarini bartaraf etish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Shu bilan birga O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va uning hududiy organlari tomonidan aholining huquqiy madaniyati va ongini oshirish hamda korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari amalga oshirilib kelinmoqda. Shuningdek, korrupsiyani oldini olish va uni bartaraf etish bo'yicha hududiy boshqarmalar tomonidan taklif va tavsiyalar berib kelinmoqda. Xususan 2025-yilning 26-dekabrida davlat rahbarimiz tomonidan Oliy Majlis va O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga murojaatnomasida ham alohida korrupsiya yomon illat ekanligi va unga doimiy hammamiz birga qarshi kurashimiz alohida ta'kidlab o'tilib, 2026-yil korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha favqulodda holat deb e'lon qilindi. Korrupsiyaga qarshi kurashish faqat davlat organlarini emas, balki butun jamiyatning vazifasidir. Har bir fuqaroning qonunga hurmat bilan qarashi, korrupsiyaga nisbatan murosasiz bo'lishi jamiyatda halollik va adolat tamoyilini yanada mustahkamlashiga olib keladi.